Yaxshimiz uka. Shuni ruschasiga кукуруз deyilgan. O'zbekchasini bilasizmi? Dumbil. O! Bu aka. Yo'q, yo'q, siz chaqirganimiz yo'q. Aka, savolingizni qo'yib turing. Bizda chegirmani udari bo'lyapti. Bizda chegirma bo'lyapti. Misol 20%, 30%, 40%, 50% gacha chegirmalar bo'lyapti. Razmeriga keladigan bo'lsak, 3,5 ga 4 razmerimiz kelinlar sepiga ham qilsa bo'ladi. 675 mingdan qilib beryapmiz. Undan qalinroq выбор desa, qalinlari ham bor mana. Qalinlik o'ta qalin. Xo'p, narxlari 1 million 100 ming so'mga 3,5 ga 4 ini qilib beramiz. Qalin gilam, yupqa emas. Xo'p, avanli oluvchilarga razmerlari katta kichiklari 300 ming so'mdan 400 ming so'mgacha avanlilarimiz bor. Xo'p, qalinlik bularniki ham qalin bo'ladi. Adresimiz Marg'ilon kombinat bozorini korzinkasini ro'parasida arzon material sotadigan joy bor. Shuni yonidan kirganlaringda ketdi, ketdi. Mana shu yerdan chapga burilasizlar. Assortimentlari juda ham ko'p. Mana xaridorlarimiz savdo qilishyapti. Kelasiz, bizga yoqqan gilamni olib ketaverasiz. Скидка mizga ulgib qo'yinglar, mega скидка bo'lyapti. Bu tomonda mana метражный va готовый gilamlari bor. Hammalaringni shu joyda kutib qolamiz.